Mamlakatning iqtisodiy xavfsizligiga tahdid soluvchi omillardan biri hisoblangan qalbaki valyutalarning muomalaga kiritilishi nafaqat davlat manfaatlariga zarar yetkazadi, balki undan fuqarolar ham jabr ko'radi. Ayni shunday xavf-xatarlarga nisbatan esa barcha birdek hushyor bo'lib kurashmog'i lozim. Xususan o'tkazilayotgan tezkor tadbirida Toshkent shahrida yashovchi shaxs Navoiy shahriga soxta AQSh dollarini olib kelib, 14 ming dollarga sotaman deb aytib o'tgan. Bu haqiqiy. Mutaxassisimizga 140 dona 100 AQSh dollari kupyuralarga tabrik 2026 yozuvda akreditatsiya. Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari hamkorligida Navoiy shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Turkiya davlatidan Qirg'iz Respublikasi orqali mamlakatimizga olib kelingan qalbaki AQSh dollari savdosi bilan shug'ullanganlar qo'lga olindi. Xolislar mana 14 ming AQSh dollariga sotgan dollarlarni haqiqiy yoki soxtaligini tekshirib ko'ramiz. Mana mahsulotlarda modda qog'oz. Birorta bir suv belgisi yo'q. Jumladan Namangan shahrida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan shaxs o'zining jinoiy sherigi bo'lgan 1972-yilda Jizzax viloyatida tug'ilgan, hozirda Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi muqaddam bir necha marotaba sudlangan fuqaro bilan o'zaro til biriktirib, 100 AQSh dollari kupyuradagi qalbakilashtirilgan 19900 AQSh dollarini xaridorga 14000 AQSh dollariga sotgan vaqtlarida ularning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Hozirda oson boylik orttirishni ko'zlagan ushbu qonunbuzarlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 176-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Toshkent shahrida qayd etilgan holatda esa Namangan viloyatining Chust tumanida yashovchi 1997-yilda tug'ilgan shaxs poytaxtlik fuqaroning ishonchiga kirib, uni aldab go'yoki qalbaki bo'lgan 100 AQSh dollari kupyurali 10 ming AQSh dollari, 100 ming so'm kupyurali 10 million so'm va 50 ming so'm kupyurali 5 million so'm pullarni haqiqiy 5500 AQSh dollarga sotishini aytadi. Xizmatning Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan poytaxt hududida o'tkazilgan tezkor tadbirda u pul vositasi hisoblanmaydigan kupyuralarni 5500 AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, valyuta qimmatliklarini faqat bank shoxobchalari orqali ayrib boshlashingizni tavsiya qilamiz. Aks holda jabr ko'rib qolishingiz mumkin.